Ayol dardi. Borardim bir kuni ko'cha chetidan, xomush bo'lib o'tirgan ayolni ko'rdim. Ko'z yoshi oqardi nurli yuzidan, befarq qarolmasdan savolga tutdim. Jon singlim, tinchlikmi, nega xomushsiz? Deyishimni bilaman, ho'ngrab yubordi. Bag'rimga otilib zor qaqshagancha, ilojsiz qoldim deya yerga yiqildi. Iloji yo'q narsani o'zi yo'q deya chora topamiz deb ovutgan bo'ldim. Bir boshidan aytingchi, ne bo'ldi deya ko'ngliga malham bo'lib ko'rmoqchi bo'ldim. Shunda so'z boshladi noiloj ayol. Turmush qurgan edim 7 yil avval. Ne orzu umid bilan surgancha xayol, tanladim baxtim deb bir jufti halol. Begim, yorim deya butun mehrimni tortiq qila boshladim boru yo'g'imni. Shirin tabassum ila kutardim har kun, rozi qilay deya jonim begimni. Oradan vaqt o'tib farzandlik bo'ldik. 2 nafar farzandni bag'riga bosdik. Qizlarim bir-biridan shirin va nafis, dunyoning tashvishlarini aritardi har dam. Mehribonliklarini qilganimda his, yuragim taskin topib olardi orom. Orada uy-yumush xizmatlar bilan kunim ham o'tardi farzandlar bilan. Yillar o'tgan sari umr yo'ldoshim sovuq muomala qila boshladi. Muhabbat yo'qolib menga nisbatan arzimagan bahonadan janjal boshlardi. Keyin bilsam aslida buning sababi xiyonat yo'liga kirishi ekan. Boshqa ayollarni u ustun bilib, mehrni ularga berishi ekan. Xiyonatim bilsam ham ko'zimni yumib, farzandlarim uchun ham chidab yurardim. O'g'il emas qiz farzand ko'rganim uchun Allohimga o'g'il ber deb duo qilardim. Chunki xiyonatni asl sababi o'g'il farzand yo'qligida deya bilardim. Shuning uchun Allohimga iltijo qilib, solih farzand bergin deya so'rayverardim. Bir kuni Allohga nolam ham yetdi. Homilador bo'lib o'g'il farzand ham ko'rdim. Va'da bergan edilar o'zgaraman deb. Yana bir bor xiyonatni guvohi bo'ldim. Ko'zlarimga dunyo ham qorong'u bo'lib, hammasidan voz kechib ketmoqchi bo'ldim. Ketolmadim, yana farzandimni o'ylab barcha alamlarim ichimga yutdim. Ota uyiga borish bu isnod deya, ota-onam boshlari egilmasin deb o'sha azoblarga chidayman yana. Farzandlarim tirik yetim bo'lishmasin deb zor qaqshagancha yig'ladi ayol. Hatto o'limiga ham rozi edi u. Dunyodan bezdi-ku bir muncha xiyol. Ne qilarin bilmasdan xomush edi u.